55-chi maktabda nechinchi sinfsiz? 6. 6-chi sinfni bitiryapsiz, to'g'rimi? Qiziqib minib chiqdingiz. Oshnalaringiz ham bormidi? Ular qochib ketdi, ha? Siz o'zingiz tashlab ketdi, to'g'rimi? Yana minasizmi bu mashinani? Yil 18-may kuni Andijon shahar xalq ta'limi bo'limiga qarashli 4-umumta'lim maktabining 8-sinf o'quvchisi inspektorni to'xtash ishorasiga amal qilmasdan, bo'ysunmasdan harakatini davom ettirgan. Ko'rilgan choralar natijasida avtomashina vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydoniga olib kelingan. Chetda hali yoshsiz bo'ldi. Chetda emas, ancha erta aka, hali 4 yil bor-da aka. Endi 14-ga kiribdi. 18 yoshdan boshqaradigan bo'lsa, hali 4 yil bor aka. Bu 2 yil oldin boshlaganman, mashina minishni deyapti. Joriy yilning 10-may kunidan 10-iyun kuniga qadar Andijon viloyati hududida yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida harakat xavfsizligi oyligi profilaktik tadbirlari keng qamrovda o'tkazib kelinmoqda. Oylik davomida asosiy e'tibor yo'l transport hodisalarini keltirib chiqaruvchi omillarga qarshi kurashish hamda ularni barvaqt oldini olishga qaratilmoqda. Tahlillardan kelib chiqqan holda hozirgi kunda o'quvchi yoshlar o'rtasida hamda voyaga yetmaganlar o'rtasida avtomashina boshqarish oqibatida yo'l harakati qoidalarini buzish hamda noxush holatlarni keltirib chiqarish holatlari kuzatilmoqda. Shu munosabat bilan o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida maktab o'quvchilarini avtomashina boshqarish holatlari aniqlandi. Bugungi o'tkazilgan reyd tadbirlaridan kelib chiqqan holda barcha ota-onalarni, mahalla faollarini, o'qituvchilarni o'quvchi yoshlarga befarq bo'lmasliklari, avtomashina boshqarishlari uchun shart-sharoitlar yaratib bermasliklarini iltimos qilib qolamiz. Shu bilan birga o'quv yili yakunlanishi munosabati bilan maktablarda, hududlarda o'tkaziladigan oxirgi qo'ng'iroq tadbirlari davomida ham bitiruvchi sinflarni, yuqori sinf o'quvchilarini avtomashina boshqarmasliklarini nazorat qilishni keng jamoatchilikdan so'rab qolamiz.